Assalomu alaykum hammaga. Lohmann Sandy tuxum yo'nalishida yiliga 300-310 ta tuxum beradi. Uy sharoitida ham, firma sharoitida ham boqsa bo'ladi. Uy sharoitida qanday boqishni o'rgatib qo'yamiz. Bu tovuqlarimizdan hozirda 3000 dona bor. Bugungi kunga, bugungi sana 21 may 2026 yil sanasiga 91 kunlik bo'ldi. 100 kunlik qilib hamma vaksinasini to'liq qilib beramiz. Manzil Toshkentda. Kelib ko'rinib olinaveradi. Объём ga ham, donaga ham sotiladi. Объём ga boshqa narx, donaga boshqa narx bo'ladi. Доставка larimiz bor. Доставка larimiz hamma yerga доставка qilib berilaveradi. Faqat доставка pullari отдельный hisoblanadi. Qirg'iziston Respublikasiga o'tkazish imkoniyatlarimiz ham bor. Afg'onistonga o'tkazib ham beraveramiz. Endi hammasi растаможка u bulari hammasi отдельный hisoblanadi. Tovuqlarimizga yoshiga, sog'lig'iga, qilingan vaksinalariga garantiya beramiz. Kelib, ko'rib, netib olaverasizlar. Ekrandagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar. WhatsApp, Telegramlar bor. Keyin описание ga Telegram gruppalarga yozib qo'yaman. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.